Qaysanlar menga o'xshash uyda xonish bo'lsin, mushundaq uzun ko'ynakli hujur kiyimlarni kiyib, malikalardek his qilib uzun ko'ynaklaringlarni so'rab yurishni yaxshi ko'rsizlar. Tisqilanglarni ko'taringlarmiz. Men mushundaq uzun ko'ynaklarni kiyib yurishni shunchaki yaxshi ko'raman. At deganda gullarimning suyini amlashtirib, mush uzun ko'ynaklarimni kiyib, hayajonlanib naqsh anglab tursam, uydagilarimning bugun yapmi yigis kepti deysizlar. Palakdan buyruq tushdi, farmon bardorman deb lashq tushib ketdim. Tamaqqa bu uzun ko'ynaklarim bilan etish qolaysiz debla, qolaylik kiyimlarimni namlashtirib, yaqinda moda bo'lgan naqshiga bir kalima keldi qamsa. Dubig'ingda ichilgan layloman, sening tatliq so'zingga tashnaman, qayerda bo'yiningda hamroman. Ko'rganlaridek tamoqlarni mehrim bilan ichib boshladim do'stlar. Men odatda vaqtim bo'lsa uyda tamoq etib yeyishni yaxshi ko'raman. O'z qo'li bilan atgan tamoq garchi sal jafoliq bo'lgan bilan uningga mehr muhabbat singan bo'ldi emasmi? Qazon qaynab turgan uydan barakat uzilmaydi deydi suyimli kapam. Shuning bilan tamoqlarimni etib, huzurlanib yeb tursak, shekildi kimkin desak, men shu hujurliq kiyimlarning yangi fasollari chiqib ekan. Shuning bilan shirkat tarafdan o'rlashtirish chiqibdi-da. Bu hujurliqlarni ko'rib bekmi xushal bo'ldim do'stlar. Tamoq bir yerda qilib, bu kiyimlarni kiyib, sinab, zade qandaroq keldi deb kiyishga boshlab ketdim-da. Men nimancha yaxshi ko'rdigandim-a bu hujurliq kiyimlarni deyman. Bu yangi fasondagi kiyimlar shunchalik go'zal layinlibdiki, raqlarimi shunchalik rahatgan, ipaklarimi bekmi esil chiqibdi. Yanglarimi uncha uzun emasga do'stlar. Uyda bemalol ish qilishimizga bekmi mos keldi. Bir qancha yurishlikning raqlarining elastikligi shunchaki yaxshiga ko'ginolardek rahat, yiqishlik chiqibdi. Yang maboyun atroflarga shiltilgan to'rlar shundoq yumshoq badanni beram qiladigan bir xil sanjildigan to'rlar bor unda emasga. Shunchalik rahat, shunchaki yiqishlik chiqibdi. Bekmi huzurlangan bo'ldim. O'tir yosh, men yashnab qolgan apalarimizmi sovg'at qilishga bekla mos kelgan do'stlar. Men bu yurishlikni apamga sovg'at qilishni loyiq ko'rdim. Apam yaxshi ko'rdigan rangga shunga apamga birini sovg'at qilay deb o'ylashdim. Bir qator kiyinib, paqam qangandan keyin soatga qarasam sirtga chiqadigan vaqtim bo'pti. Shuning bilan hapala-shapala tayyorliqlarimni qilib yo'ldishim bilan kechda go'zal do'stim Shirnay bilan ko'rishgan ishim bor shuning bilan shu yerga qarab yo'lagan bo'ldik do'stlar. Iqtidorliq inim Yusufjon, aktiv energiyalik do'stim Shirnay bilan ko'rishib, uning energiyasini bir jon sumirib, texnomuz qilmay o'tib ketgan tug'ilgan kunimni yana bir jon o'tkazib, go'zal sovg'atlarni qabul qilib degandek shuncha ma'nili o'tkazgan bo'ldim do'stlar. Yo'ldishim siz tug'ilgan kun o'tkazsangiz bo'ladi ekan, biz 41 kun qilaylik deb zonni qilgan shuning bilan. To'g'ri, adi davomli o'tkazay dedim-da. Shuning bilan inim Yusufjon maslashtirib, adi hada tug'ilgan kuningizni men o'tkazib berman dedi. Shuning bilan nomus qilmay bo'ladi, adi davomli tug'ilgan kun o'tkazaylik deb bugungi faoliyatimizni oxirlashtirgan bo'ldik do'stlar. Bugun bekli xo'jalik bir kun bo'ldi. Xo'jalik kunlarimizga ko'zlaymiz. Xo'jal kayfiyat bilan kulimsirab vlogimni oxirlashtiray do'stlar. Chunki kulimsirashni bekli yaxshi ko'raman. Odatda biz taqaydigan zinnatlarning eng chiroyligi deb o'ylayman. Xo'jalik hammamizga yar bo'lsin do'stlar. Unda biz akalar qatnashib vlogimizni ko'rishaylik. Xayr xo'sh.